Assalomu alaykum, hurmatli yaqinlarim. Ertaga xudo xolisa shu niyat qilganimdek, juma kuni shu yaxshi kunda, bir xayrli kunda xayrli ishni boshlaymiz. Xudo xolisa, ya'ni Ravza Yasmin magazinim ochilishiga hammalarni taklif qilaman. Narxlar juda ham arzon, sifat yaxshi, kelishinglar mumkin, bemalol xarid qilishinglar mumkin. Mehmonimiz bo'lsanglar xursand bo'laman. Adres qaraylik, Beruniydan Yangi Toshmiga ketishda makro keladi. Makrodan chapga qayilganda Bekosiyo choyxonasiga yetmasdan G'ulomota choyxonasini yonida sizlar uchun ssilka qoldirdim. Swipe qilsanglar mana kanalimga kirasizlar Telegramda, o'sha yerda oxirida depozitsiya tashlab qo'yaman. Shu depozitsiya bilan bemalol kelsanglar, xudo xolisa to'g'ri shotga olib keladi. Ravza Yasmin, sizlarga logotipini qoldirib o'taman. Xurjonlar, mana sportivka chotka ekan, troyka, ichida maychkasi ham bor. Mana tepasi kapshonkali. Juda ham chiroyli. Narxi 200 ming. Faqat Ravza Yasminga yozinglar kerak bo'lsa. Brooklyn sportivkasi, dvoyka, maza qilib kesilar, kuzga yangi kelgan novinka. Narxi 180 ming, qora rangi ham bor, oversize, standart. Savolingiz bo'lsa, Ravza Yasminga yozinglar.